Iroq shimolidagi kurd qo'shinlari islomiy davlat ishg'ol qilgan Sinjar shahriga kirib borganlar. Iroq kurdlari bayroqlari binolar uzra o'rnatilgan, ammo peshmerga lashkarlari shahar ustidan to'la nazoratni egallashga bir necha kun ketishini aytishmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlarining nufuzli harbiy manbasiga ko'ra, islomiy davlatning jihodchi Jon deya tanilgan jangarisi Suriyadagi havo hujumida o'ldirilgan. Amerika droni Raqqa shahri yaqinida Muhammad Mvazining mashinasini nishonga olganligi aytilmoqda. Payshanba kuni Livan poytaxti Bayrutda ikki xudkush hujumchi o'zlarini portlatib 40 dan oshiq odamni o'ldirishi ortidan Livanda bugun motam kuni e'lon qilindi. Islomiy davlat guruhi asosan shiyalar yashovchi ko'chadagi bu hujumlarga mas'ul ekanligini bildirgan. Almoniya politsiyasi Bavariya shtatidagi xonadonda bir necha go'dak jasadi topganligini aytgan. Kamida 7 go'dak jasadi borligi aniqlangan. Politsiya uyning oxirgi egasi 45 yoshli ayolni so'roq qilishga urinmoqda.